Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allah'ın Ramazan ayı hayır berekatlarına tola bir aydır. Siz bilen biz mümin Müslümanlar bu ayda eğer hareket kılsak, saf niyet bilen, ihlas bilen amel kıladığan bulsak, juda ko'p yaxshiliklarga ega bo'lishimiz va'da qilingandir. Ana shu va'dalardan, yaxshilikdan umidvor bo'lgan holda mana shu oyda odatdagidan tashqari alohida ehtimom bilan suhbatlar ham o'tkazish musulmon ummatining odatiga, sunnatiga aylanib qolgan. Mana shu suhbatlarda avvalgi yillarda dinimiz, diyanatimiz, itiqodimiz, shariatimiz, ibodatimizga oid narsalarni siz azizlarga qo'ldan kelganicha tushuntirishga harakat qildik. Ulamolarimiz savollaringizga javoblar berdilar. Ba'zi bir yechilmay turgan masalalarni yechib berdilar va turli xayrli, barakotli ishlar qilindi. Alhamdulillah, mana dinga ruxsat berilib xalqimiz o'zini dinini o'zi o'rganish jarayoni bir necha yil davom etib, avval bilmagan ko'pgina narsalarimizni bilib ham oldik. Yana kamchiliklarni to'rg'azishga harakat qilmoqdamiz. Ana shu paydo bo'lgan bilimlarga suyanib, odamlarimiz bularni ham bilib oldik, bundan keyin yana nima qilamiz degan savollarni berishni boshlashdi. Avval namoz o'qisa o'qish qandoq bo'ladi deb so'raydigan bo'lsa, endi nima uchun namoz o'qib turib odamlar yolg'on gapiryapti degan savol berishi davom bo'lishdi. Nima uchun Baytullohni ziyorat qilib, haj qilib kelib turib, yana avvalgidek nimani xohlasa qilib yuribdi odamlar? Nimaga men bilan yonimda turib, peshonasini sajdaga qo'yib namoz o'qiydi-ku, ko'chaga chiqib meni g'ibatim qiladi do'stim? Va shunga o'xshagan nozik savollarni berishni xalqimiz boshladi. Nima qilamiz ma'nosida. Ya'ni mana shu hozirgi aytib o'tilgan va shunga o'xshagan nuqsonlarni yo'qotish uchun, bu dardlarni davolash uchun ruhimizni tarbiya qilishimiz kerak. Tahoratni qandoq qilishni o'rgandik, qo'l yuvish, yuz yuvish, oyoq yuvish, mas tortishni, boshqalarni o'rgandik. Lekin shu tahorat qilyatib qalbimiz qandoq bo'lishini o'rganganimiz yo'q hali. Namozni rakatlarini sanog'ini o'rgandik. Quloqqa qish qandoq bo'ladi, qo'l bog'lash qandoq bo'ladi, qiyomda turish qandoq bo'ladi, ruku, sujud qandoq, uni ichida nimalar o'qiladi, sirtki narsalarni o'rgandik. Lekin namoz o'qiyotganda qalbni qandoq tutamiz? Xushu, huzurni qandoq qilib joyiga keltiramiz? Qandoq qilib bizning o'qigan namozimiz yomonlikdan qaytarib, yaxshilikka undaydigan darajaga yetadi? Mana shu kabi, demak, savollarni o'rganish uchun albatta ichki fiqh, insonni qalbini tarbiya qilish kerak. Bugun endi sizlar bilan o'sha kelgan joyimizdan boshlaymiz. Bu joy, bu dars, bu suhbat manmanlik deb ataladi. Manmanlik mo'min musulmon inson qalbini tozalashi lozim bo'lgan katta dardlardan biri hisoblanadi. Manmanlik arab tilida ujub deyiladi. Ujub ajablanishdan olingan. Manman degani, ya'ni man deb bir odam o'zidan o'zi ajablanishini manmanlik deyiladi. Man zo'rman. Man ustunman. Man uman. Man buman deb turli sohalarda o'zidan o'zi g'ururlanib. Biroq buni maqtamayapti, o'zini o'zi maqtayapti. O'zini o'zi, demak, afzalman, zo'rman deb nohaqdan da'vo qilishni manmanlik deyiladi. Arab tilida manmanlik degan ujub so'zining ma'nosi shu. Ulamolarimiz manmanlikni bir shaxsni o'zidagi bor fazilatni shaxsiy imkonidan kelib chiqqan hisoblab, o'sha ne'matni unga bergan zotni unutishidir deydi. Banda dedim sifat bo'lsa, yaxshi sifat bo'lsa Alloh bergan.
Misol uchun birovni moli mulki ko'p bo'lib qopti, boy. Shu odam boylik meni o'zimni tadbirim bilan paydo bo'ldi. Meni aqlim zo'r, boshqalardan ustunman. Shu aqlimni ishlatib ustomonlik qilib boy bo'ldim. Bu boylikda boshqa hech zotni daxli yo'q. Meni o'zim xolis o'zimi fazlimdan bo'ldi desa-yu, u boylikni unga bergan Allohni unutib qo'ysa, bu odam manman bo'ladi. Ana boshqa sifatlarni ham mana shu qolipga solinaveradi. Birov chiroyli ekan. Ko'proq bu ayollarga uchraganda chiroyi bilan maqtanish, manmanlik qilish. Chiroylik, men chiroyliman deydi. O'zini yuqori tutadi. O'zidan o'zi faxrlanadi, ajablanadi. Voh deydi, men chiroyliman, ana xotin mendan xunuk ekan, unisi ham xunuk, bu yerda mendan chiroylisi yo'q. Shunga oid o'zini boshqa tasarruflarga ham shundan kelib chiqadi. Lekin u bechora bilmaydiki, unga chiroyini bergan Alloh. Xohlagan kuni chiroyini olib qo'yadi undan. Esidan chiqib qoladi. Bu meni o'zimda bor, o'zim shunaqaman degan xayolga ketib qoladi, tasavvurga ketib qoladi. Ana ulamolar kibr bilan manmanlikni orasida nima farq bor deydi. Ko'ryapsizlarmi, avval bunaqa suhbatlar qilmaganmiz. Kibr nima, manmanlik nima, orasidagi farq nima, ha? Uni hukmi nima, hech qachon bu gapirilmagan. Kibr, kecha dars suhbatimizda o'tdik. Bu kibr demak manmanlikdan katta narsa. Manmanlik uni ukasi hisoblanadi. Kibr inson o'zini boshqadan katta tutishi. Kibrda kibr qiluvchi bor, ustidan kibr qilinayotgan shaxs ham bor. Demak, kibr dardi qalb dardi bo'lib, insonning ichidagi sifatlardan bir sifat. Uni tasarrufatlari mana shu sifatdan kelib chiqib bo'ladi. O'zidan past odamlarni ko'rganda g'odayadi, kibr qiladi, ha? Haqni inkor qilib odamlarni pastga uradi. Bu kibr. Manmanlik esa u ichki sifat emas. Manmanlik insondagi bir tasavvur bo'lib, uning paydo bo'lishiga insonni yolg'iz o'zi kifoya qiladi. Ikkinchi shaxsning keragi yo'q. O'zidagi sifat bilan o'zi g'ururlanib, maqtanib, o'zini o'zi, ha, osmonga ko'tarib yuraveradi. Ana shunday odamni biz manman deymiz. Bu manmanlik og'ir dard. Manmanlarni eng Qur'oni Karim sifat qilib bergan odam bolasi Qorun hisoblanadi. Musa alayhisalom bilan Fir'avnni qissasida salbiy qahramonlar bor. Eng katta nobakor Fir'avn. U kibrni uchiga chiqqanini qilgan. Alloh taologa kibr qilgan. Allohni tan olmay, men xudoman degan. Ana robbukumul a'la degan. Undan keyin uni vaziri Hamon keladi. Nima desa shuni qiladi, ha? Uni xudo deb e'tiqod qilib, boshqa xalqni ham shuniga yuraylik deb orqasidan demak, undaydi. Ana shu jamoani iqtisodiy, ya'ni boylik jihatdan tug'yonga ketgan shaxsi Qorun. Alloh taolo Qasas surasida shu Qorunni ham sifatini keltirgan. Qorun Fir'avnning ahlidan bo'lgan edi deydi. Demak, bir katta boy Qorun ismli odam bo'lgan, Fir'avnning odamlaridan bo'lgan. Uning boyligi shu darajada bo'lganki, xazinalarini, kalitlarini to'plab bir yerga jamlab qo'ysa, baquvvat odamlardan bir to'pini yig'ib turib, ko'taringlar buni desa ko'tara olmas ekan. Kalida uni omborning ichidagi narsalar emas. Katta-katta omborlarni qulublab, qulupidan kalitini olib kelib bir yerga yig'ishgan. U ombordan, bu ombordan hammasini to'plab turib, baquvvat o'sha zamonni demak, polvonlarni olib kelib, mana shu kalitlarni ko'tarib u yoqqa olib borib qo'yinglar, desa ko'tarilisha olmay qolar ekan. Shu darajada boyligi ko'p ekan. Endi ana boyligi ko'payib yotibdi. Haddi hisobi yo'q, kalitlarini polvonlar ko'tara olmaydi. Ana shunda o'zining qavmidan bo'lgan ahli solihlar Qorunga, o'sha boyga nasihat qilishdi. Aytishdiki, a'uzu billahi minash shaytonir rajim.
İbtagi fîme âtâke Allahu vechhel âhire ve lâ tensâ nasîbeke mined dünyâ ve ehsin kemâ ehsenallâhu ileyk. Hay Karun, Allah Teala senge bergen mal ile ahiret yüzünü izlegin. Ahiretke kirey buladığın işlerini kıgın. Mayle bu dünyadaki nasibeni unutma. Bu dünyadayan feragatta yaşa baylığından halal faydalangin. Lekin ahiretini unutup koyma. Allah senge yakşilik kılıp bu malını berdi. Sen hem indi Allah yakşilik kıgın lekin sen hem yakşilik kıl. Beva beçarelerge, muhtaçlarge bir maldan, Allah bergen mal bu. Degen nasihatlerini kılıçtı. Mana şu yerde, mana şu noktada Harun manmanlike gitti. Kale innema u'titu ala ilmin min indi. Bu mallarını dedi, ben özümde bar ilim tavalli taptım. Sizler Allah sanki ihsan kıldı, sen hem ihsan kıldı yapsan, ya ona kamaz. Onu dedi, manmanlik, en yukarı noktası. Molunu dedi, bunge menge birilişi özümde bar ilim tüfeyli oldu. Ben mal toplaş ilimini yakşı bilemem. Şunu için toplandım, senler toplayamadın ya. Degen manmanlikki gitti. Ana. Unge mal bergen Allah'ını unuttu. Özüge yetken yakşilik nimetini özünü fazla edip düşündü. Manmanlik kıldı. Akıbatı ne oldu? Akıbatı o şey anda Allah amr kıldı, onu yer yuttu, malıge koşup. فَخَسَفْنَا بِهِ الْاَرْضَ Yerge yutkuzu var dediydi Allah Teala. Karunam yok oldu, malı mülküyem, ambarlarıyem, kalitiyem, hiç neyse kalmadı. Tamam. Ana manmanlığının akıbeti neme bilen tügedi. Ana şundaki yaman haletten, yaman bir insani ispetten siz bilen biz mumin Müslümanlar ilacını bağırıca çitte buluşumuz gerek. Zerrece yakşılığı yiyse, bu Allah'ını bergen manga nimeti Allah'a şükür olsun. Manga şunu vermesi mümkün idi, başkaya verip koyuşu mümkün idi. Lekin manga verip de Allah'a şükür olsun diyişimizde. Man taptım, man kıldım, bunda bura ona hakkı yok diyişke, zinhar zinhar gitmesimiz gerek. Allah Teala, Müslüman ümmetini hem kaçan şu manmanlikke gitse, agahlantırıp, musibetke uçuratı koyuşu var. Şahsi halatlarımızda, her birimiz, maşede oturgan insanın her biri, ben için, misal için, uzun tecrübe kılıp görüşüm mümkün. Bazı vakitte sal hayal kaçıp, manmanlike varıp kalsak, arkasından derro bir musibet yeterli. Bu, uzunumuzun tuzatı varış için agahlantırış. Hoo, manmanlikime, başka gap var bir yerde, degen manada. Ana şimdi halat Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam'ın devirleri de sahabayı kiramlarını arası da hem bitti katta vakiyede bugün. Allah subhanahu ve teala'nın yardımı bilen bana şimdi okşagan Ramazan ayı da Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam başçılık sahabalar Mekke'yi mukarramanı fetih kıldılar. Allah özü yardım verdi. Mekke ahlini demek kalbiga korkunçunu saldı, onların başlığı Ebu Süfyan yolga yugurup çıkıp, Müslüman bulup, o adamlar üyelerge kiriyler, o bu dedi, Resulullah şunda Allah'ın yardımına oz ozudan Mekke açılıp, eşikleri Kabe'ni ziyaret kıldılar, hem ahli Mekke Müslüman buldu. Bütün meneşik yaptan haberdar her bir dostu, düşman, Müslüman, kafir, müşrikine hemmesini hayal edip buldu indi, Müslümanlar gibi bravo tenkil almaydı. Çünkü en katta düşmanı özüden özü Müslüman olup onları koşulu aldı. Şimdi bunlarla bir karşılık kıladığı Müslümanlarla. Onların yüzüge kural çıkıp götürdüğü küçük olmadı. Hemenin hayali şimdi uçtu. Hemen galiba neşidesini sürgen, takbir etken, biz şimdi huda hemen yoldan üstün kıp koydu, bizge hiç kim tenkel almaydı degen, haliki acablanış kalplerine düştü. Şimdi, haber geldi ki Havazan degen bir kabile kaçıp nereye çıkıp da hala Müslüman bulmadı, kurallarından durup durlar. Taif'e taraf keketi dağın yolda şunaka hala müşrik boyunca durup duruş kılamızdı iş yaptı.
Şunda bo'ldi, chiqamiz ularga dedi-da, hani yangi musulmon bo'lganlar ham qo'shildi. Endi shijoat kelib turibdi, bular kecha mag'lub bo'lishdi, bugun endi musulmon bo'lib nimadir ish qilish kerak. 12 ming odam bo'lib ketdi. Shu vaqtgacha hali islom lashkari 12 mingga yetmagan ekan. Shu ketdi-ketdi. Ko'tarinki ruhda hammasi qani düşman ko'rinsinchi biz hozir jig'ini yozib qo'yamiz deb ketishayotganda ular bir juda mustahkam joyda paylaşıp turgan ekan birdaniga kamon o'qini yog'dirishib qoldi düşmanlar. To'stopolon hech narsa bo'lmasdan orqaga qarab qochdi hamma. Rasulullohni tashab qochishdi. Oy to'xtaylar, men Allohning rasuliman, men Abdulmuttolibning o'g'liman deyaptilar, birov qaramaydi, qochyapti hamma. Ana shunday paytda Alloh Rasuli Akram alayhisolatu vasallamga sabot berdi. U zot mahkam turdilar, atrofida turganlar mahkam turdi. Keyin odamlar Rasululloh turibdi, qayerga boramiz deb bitta-bitta qaytib kelib o'zlarini o'nashib oldi. Alloh taolo mana shu hodisani eslatib, islom ummatiga tanbih bo'lsin uchun qiyomat qoyim bo'lguncha o'qilib turadigan oyatni nazil qildi. Alloh taolo aytadi: "A'uzu billahi minash shaytonir rajim. Laqad nasarakumullohu fi mawatina kathira va yawma hunay. Iz a'jabatkum kathratukum va lam tughni ankum shay'an. Fadaqat aleykumul ardu bima rahabat thumma wallaytum mudbirin." Alloh taolo aytadiki, tahqiq, ta'kid bilan aytiladiki, Alloh taolo sizlarga ey musulmonlar ko'p joylarda nusrat berdi. Hamma nusrat Allohdan. Alloh nusrat bermasa mumkin emas. Ko'p vatanlarda, joylarda sizga Alloh nusrat berdi. Shuningdek Hunayn kunida ham. Hunayn kuni o'sha Hunayn degan joyda bo'lgan. Hunayn kunida ham sizlarga nusrat berdi. Allohning nusrati bo'lmasa ishlar chatoq edi. Avvalo sizlarni ko'pligingiz o'zingizni manmanlikka surdi. Biz ko'pmiz deb manmanlikka ketib qoldingiz. Lekin vaqti kelganda ko'pligingiz foyda bermadi. Shunday bir holat boshingizga tushdiki, keng arz ko'zingizga tor ko'rinib ketdi. Qochgani joy topolmay qoldingiz. Ana shunday bir paytda hammangiz orqaga qarab qochdingiz. Qochib ketganingizda Alloh nusrat berib, Rasulullohga sabot berdi, turib qoldingiz, keyin g'alaba qildingiz. Ko'ryapsizmi? Mana shu yerda sahobai ikromlar, ulug' zotlar, Rasululloh huzurlarida turgan kishilar ko'pligidan manmanlikka ketishib qoldi. Yomon ma'noda emas, lekin qalblarida shu narsa azgina o'rnashdi, shu narsa bir muddat bo'lsa ham paydo bo'ldi. Allohning rahmati ana shu zamonning o'zida ularga dars boshiga tushdi. Azgina ulardan soni kam mushriklardan kalta yeyishdi. Qochib qolishdi. Ana o'sha yerda ko'plikka hayol ketib, Allohni o'zi nusrat bersin degan tilak susayib qoldi. Ana shu ma'noda shu holat bo'ldi. Mana shuning uchun mu'min musulmon banda o'ziga nima yetgan bo'lsa ham, qanday fazilga sohib bo'lsa ham, qanchalik ko'tarinkilik boshqalardan ustunlik darajasiga erishgan bo'lsa ham, zinhor va zinhor manmanlikka bormasligi kerak. Kichkina narsada ham, katta narsada ham. Rasul akram alayhisolatu vasallam aytadilar: "Kana rajulu yamshi fit tariqi fa a'jabathu jummatuhu va burdahu fa khasafa bihi al-ardu wa huwa yujaljilu hatta yawm al-qiyamah." Bir odam yo'lda ketyapti. Yo'lda yurib ketyapti-yu, undoq qarasa sochi o'ziniki juda ham chiroyli, qulog'idan pastga ochilib jumma deydi, turibdi. Taralgan, nihoyatda endi shokila bo'lib turibdi. U yoq bu yoqqa qarasa bunikidan chiroyli sochi yo'q. Kiyimiga qaradi. Ust kiyimi ham, ost kiyimi ham hammanikidan chiroyli. Shunda buni qalbiga manmanlik kirdi. Manman. Palonchining o'g'liman, pistonchiman. Hammadan zo'rman. Qara, mani sochimdagi soch yo'q, kiyimimdagi kiyim yo'q degan ma'noda ketyapti dedi. Alloh amr qilib yerga yutqizardi. Qiyomat qoyim bo'lguncha u endi yerni qariga chiqarib tushuradi dedilar. Demak, bu katta narsa emas.
o'zini sochiyu kiyimi bilan manmanlikka ketibdi. Ana mana shu nuqtadan manmanlik qandek og'ir narsa ekanligi musulmonga mutlaqo to'g'ri kelmaydigan sifat ekanligini bilib olishimiz kerak bo'ladi. Xo'p, manmanlik turli sabablar bilan yuzaga chiqadi. Ba'zi vaqtda ilm tufayli manmanlik qilinadi. Agar ilmni egasi ilmga munosib odam bo'lmasa. Yoki olgan ilmi noto'g'ri ilm bo'lsa. Ba'zi vaqtda banda o'zining amali bilan amalni ichiga ibodat ham kiradi, manmanlikka borib qoladi. Ba'zi vaqtida boyligi bilan, ba'zi vaqtida chiroyi bilan, ba'zi vaqtida hasabi nasabi bilan, ba'zi vaqtida kuchi qudrati bilan, ba'zi vaqtida oshna og'ayni, bola chaqasi atrofidagi o'rab turgan odamlar bilan manmanlikka ketib qoladi. Bu manmanliklarning hammasi noo'rin narsa. Manmanlikni davolash uchun nima qilish kerak? Manmanlikni davolash uchun mana shu to'g'risida kelgan oyat, hadis, dinimizning ta'limotlarini o'rganish kerak. Ulamolarimiz aytadiki, manmanlik qilgan odam esga olsin. O'zi kim u? U manmanlik qilayotgan sifati nima? O'zi kim? O'zi Alloh yaratgan bir banda. Ojiz banda. Manmanlik qilayotgan sifati nima? O'sha sifat unga Alloh bergan bir fazilat. Endi qanday qilib Alloh yaratgan narsa, Alloh bergan narsa bilan manmanlik qiladi? Aqlga to'g'ri kelmaydi. O'zini o'zi yarata olmabdi, yoki otasi yoki boshqasi yarata olmabdi, Alloh yaratibdi. Sifatni ham o'zi topa olmabdi. Alloh beribdi. Alloh yaratgan banda Alloh bergan sifat bilan Allohga qana qilib manmanlik qiladi axir? Mana shuni deydi, yaxshi anglasin har bir inson. Man bor yo'g'idim, Alloh bor qildi, o'ziga shukr. Manga mana u yaxshi sifatni berdi, chiroyni berdi, ilmni berdi, amalni berdi, hasabu nasabni, kuch-quvvatni berdi, Allohni o'ziga shukr desin, man demasin. Ana shunda yaxshi bo'ladi. Ana shunda yaxshi bo'ladi. Amal bilan manmanlik qilish, man u man, man bu man. Xudo demak yaratib qo'yibdi, berib qo'yibdi-yu, lekin boshqalar yuribdi ko'zoqoyda, men har kuni 100 rakat namoz o'qiyapman. 5 vaqt namozimni masjidda qo'ymayapman degan ajablanish ketyapti. Xo'p, shu amali unga nima beradi? Alloh qabul qilmasa hech narsa bormaydi bu amal. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam aytadilarki, "Lan yudkhila ahadakum amaluhul janna." Birortangizni hech bir amali jannatga kiritmaydi o'zi. Amalni o'zi jannatga kirita olmaydi. Sizni hamma ey Allohning rasuli deb so'rashdi. Ha dedilar. Illa Alloh meni o'z rahmati bilan qamrab olsagina kirishim mumkin. Demak, amalni qilib biz maqtanadigan bo'lsak, uni Alloh qabul qilmasa hech qayerga bormaydi bu amal. Demak, amalni qilib qo'yib, Alloh qabul qilgin deb umidvor bo'lib, Allohga yolvorishimiz kerak biz. Manmanlik qilishimiz kerak emas. Bunda siz bilan biz hammamizga Hazrati Ibrohim alayhissalom payg'ambarimiz alohida o'zlari Hazrati Ibrohim alayhissalomni Qur'onda kelgan mavqiflarini ulamolarimiz izlashadi. Alloh amr qildi, o'g'illari bilan Ka'batullohni quryaptilar. O'g'illari tosh olib kelib beryapti, Ibrohim alayhissalom devorni uryaptilar. Ya'ni Allohning amri bilan Allohning baytini quryapti, duosini qaranglar. Robbana taqabbal minna. Ulug'lar aytadiki, ey Ibrohim, ey Alloh zot, seni qalbingni yumshoqligini qara. Rahmonning buyrug'i bilan Rahmonning uyini quryapsan, u yana umidvorlik duosini qilyapsan. Bo'ldi, Xudo menga buyruq berdi, o'zi tanlab oldi. Uyini qurdiyapti degan gap yo'q. G'isht qo'yib, terlab pishib ishlayapti-yu, Robbana taqabbalmini, o'zing qabul qilgin deb yolvoryaptilar. Mana shu holat bo'lish kerak hamma yerda. Xo'p, hasab, nasab bilan
Mammallik qiladiganlarga ulamolarimiz nasihati shuki, menga qara. Hasab nasab bilan mammallik qilyapsan. Mani otam bu, bobom bu deb o'zingni fazilli qilib ko'rsatyapsan. Lekin shu qilgan ishing bilan ota-boboyni o'ziga teskari amal qilyapsan u. Otang, bobang hasab nasabga suyanib ilmini, amalini tark qilmagan edi. Ular amal qilishgan edi. Qanday qilib ota-boboyni qilganiga teskari ish qilib turib, yana ulardan bo'lishga sen da'vogarlik qilasan. Mumkin emas bu narsa. Mumkin emas bu narsa. Nasab o'ziga xos narsa. Yaxshi bo'lsa yaxshidir. Lekin har bir insonni amaliga qarab hisob-kitobi bo'ladi. Rasul akram alayhisolatu vasallam o'zlarining jigar go'shalari jannat ayollarining sayyidalari Fatimayi Zahroga xitob qiladilar. Ya Fatima, i'mali khayran. İnni la astati'u an anha anki şey'en min Allahi. Hay Fatima. Ey Resulullah'ın kızı. Cennet ayarlarının seyyidleri Fatıma'yı Zahra'ya hitap ederler. Ya Fatıma, i'mali hayran. İnni la astati'u an anha anki şey'en min Allahi. Hay Fatıma. Hay Resulullah'ın kızı. Uzun yakışı amal kıl. Allah'tan buradan buradan senden senden kaytar alınlar. Yani adam babasının afzalı, peygamberlerinin sarvarı, o'zlarining jigar go'shalari Fatimaga nasihat qilyaptilar. O'zingni amal qilmani qo'limdan ichiga kelmaydi, senga bu narsa qila olmayman. Xo'p, boshqa nasablar nima qilib beradi endi unda? Hech narsaga qodirat yetmaydi. Mumkin emas. Shuning uchun har bir odam o'zi amal qilishi kerak. O'zi holatini yaxshilash kerak. O'zi mana shu kibr, manmanlik, yolg'onchilikka o'xshagan islom man qilgan sifatlardan o'zini tozalashi kerak. Yaxshi sifatlarga yurish kerak. Ana shunda ishi inshaalloh yaxshi bo'ladi. Bu ma'noda mashhur inna akramakum indallohi atqakum. Allohning huzurida mukarramingiz, hurmatligingiz, taqvodorligingiz. Kimning taqvosi ko'proq bo'lsa, Allohning oldida hurmati ko'payaveradi. Ana mana shu yo'lga yurish kerak bo'ladi. Manmanlik, o'zini yuqori tutish, har xil narsalar bilan behuda faqrlanish ma'nolari mu'minlarga, musulmonlarga hech qachon to'g'ri kelmaydigan sifatlardan bo'ladi. Bulardan mana shu aytib o'tirgan kabi yo'llarni ishga solib, hammamiz o'zimizni poklashimiz kerak. Manmanlik nima ekanligini, uni oqibati qandaylik yomonligini, buni ta'rifini, bundan qutulish yo'llarini o'rgandik. Endi shunga qo'limizdan kelganicha amal qilish payida bo'lishimiz kerak. Mana shu narsaga harakatda bo'lishimiz kerak. Alloh subhanahu va taolo barchalarimizni manmanlik kasalidan o'zi saqlasin. Bu kasalga chalingan bo'lsak, Alloh taolo o'zi bundan tezroq davolanishimizni hammamizga oson yo'lini nasib qilgan bo'lsin.